Здравствуйте, hurmatli rusumni o'rganayotganlar. Mana doskaga 6 ta so'z yozib qo'yganman. Nesti, nasit, vesti, vadit, vesti, vazit. Rus tilini boy til deyishadi. Balkim ayni mana shuning uchundir. Gap shundaki, mana shu yozilgan 6 ta so'zni hammasi o'zbek tiliga bitta so'z bilan tarjima qilinadi. Ya'ni olib bormoq, tashimoq, eltmoq, ko'tarib yurmoq. Buni qarangki, rus tilida har bitta so'z o'zini chuqur ma'nosiga ega. Siz har bittasini adashtirib yubormasligingiz uchun men 3 video dersini e'tiboringizga havola etaman. Yani birinci dersimizde, yani bugün nesti nasit haqida to'xtalaman. Vesti vazit to'g'risida keyingi videoda va 3-chi videoda vesti vazit. Demak, nesti nasit olib bormoq, tashimoq, eltmoq degan ma'noni bildiradi. Mana bu qolgan so'zlardan nimasi bilan farq qiladi? Bugun mana shu ikkala so'zni ko'rib chiqqanimizda, keyingi darsimizda bularni o'rganganimizda siz yaqqol qachon qaysinisini ishlatish kerakligi bo'yicha ma'lumotga ega bo'lasiz. Demak, nesti nasit. E'tibor bering. Nesti hamda nasit kimnidir yoki nimanidir ko'tarib olib bormoq. Mana shu tarjimamiz ichida ko'tarib degan so'z turibdi. Demak, hozirgina sizga aytib o'tgan boshqa, ya'ni eltmoq, olib bormoq degan ma'nolarni beruvchi keyingi so'zlardan farqi kimnidir, nimanidir ko'tarib olib bormoq. Tasavvur qiling, siz o'zingizni bir yoshgina farzandingizni yoki jiyaningizni, umuman birorta bolachani bog'chaga borishingiz kerak. Agarda siz o'sha bolani qo'lingizda ko'tarib, ha, uni yetaklab emas, qo'lingizda ko'tarib olib borsangiz, ana shu kela so'zni ishlatasiz. Bu qachon nesti so'zini, qachon nasit so'zini ishlatiladi? Endi alohida-alohida to'xtalaman. Va to'xtalishdan oldin yana bir karra eslatib qo'yaman. Olib bormoq ma'nosini berganda, ya'ni tashimoq ma'nosini berganda, o'sha olib borib turgan narsanimi yoki shaxsnimi albatta qo'lida ko'tarib olib borgan bo'lishi shart. Yetaylab olib borgan bo'lish kerak emas. Yoki mashinada transportda olib borgan bo'lish kerak emas. Faqat qo'lida ko'tarib olib borish kerak. Endi bundan tashqari bu so'z ko'pincha de hayolan o'ylaganda ko'tarib yuradigan ma'noni ham beradi. Masalan, meni akam armiyada xizmat qiladi. Ya'ni u xizmatni o'tayapti. Ana shu xizmatni yelkasida olib yurib o'tayapti degan ma'noda xizmatni o'tayapti deish uchun ana shu nesti so'zi aytiladi. Aksariyat hollarda esa buni yetaklab yurish deyiladi. Dastlab men nesti hamda nasit so'zini o'tgan zamon shaklini, ya'ni olib bordim, yetaklab bordim yoki boshqa odam olib bordi, yetaklab bordi degan shaklini yozib sizga ko'rsatdim. Demak, o'tgan zamonda nesti so'zi nyos olib bordim, nisla olib bordim, bu qizlar ishlatadi, nisli ko'pchilik ishlatadi.
nasit nasil olib bordim. Nasila olib bordim, nasili olib bordim. Ya'ni ko'plik olib bordik. Bir-biridan nima farqi bor? Men hozir siz yanada tushunishingiz uchun misol keltiraman. Nasil so'zi ham, nasit so'zi ham yetaklab olib borganini aytadi. Ikkita o'zbek tilida gap aytaman. Shunda ikkala so'zni bir-biridan farqlay olasiz. Masalan, Hasan ukasini qo'lida ko'tarib bog'chaga olib bordi. E'tibor bering, bugunmi, kechami, umuman o'tgan davrda Hasan aynan ukasini qo'lida ko'tarib olib borganligini aytdik. Ikkinchi gapim. Hasan ukasini doim qo'lida ko'tarib yuradi. E'tibor bering, u biror joyga olib borganini aytmayapman. U qayerga borsa ham doimo ko'tarib yurishini aytilyapti. Ana shu holatda nasib so'zi ishlatiladi. Men juda ham kichkina razmerdagi ko'ylakni kiyar edim. Ya nasil 25 razmer. Men 25 razmerni kiyardim. Hozir emas. Ya'ni o'sha ko'tarib yuramiz, kiyim kechaydi ham. Shuning uchun hatto kiyim kechakka nisbatan ham nasib so'zi ishlatiladi. Ya'ni uni biz doimo qayoqqadir ko'tarib o'zimiz bilan olib boramiz kiyim kechakni ham. Lekin kiyim kechakni biz doimo kiyib yurganligimiz uchun va biz qayoqqa borsak uni ko'tarib biz o'sha kiyimlarni olib borganligimiz uchun nasib so'zidan ishlatiladi. Yana bir misol. Ayol bolasini bog'chaga yoki maktabga ko'tarib olib ketdi. Ha, ko'tarib olib ketdi. Yoki bo'lmasa, ayol har yakshanba kuni bolasini boqqa sayrga olib chiqadi qo'lida ko'tarib. Ha, yetaklab emas, qo'lida ko'tarib. Ana shunda u har doim qiladigan ish va bugun o'sha qilinayotgan ish. Aytishingiz mumkin, odamga nisbatan ishlatiladimi? Yo'q, buyumga nisbatan. Aytaylik slavar. Qaysidir rus tilini o'rganayotgan o'quvchilarimiz, masalan, o'quvchilarimiz borki, slavarni, ya'ni lug'atni har darsga ko'tarib kelishadi. Har darsga ko'tarib kelishadi. Yoki bo'lmasam, shunday insonlar borki, ular ko'zoynak taqishni, ha, e'tibor bering, taqish degan so'zga ham shu ketyapti, chunki inson ko'zoynagini taqqanda uni ko'tarib yuradi. Mana, men ko'tarib yuribman ko'zoynakni. Lekin doimo. Shuning uchun ham mana bu so'z ishlatiladi. Hozir ko'zini ko'rishi yaxshi bo'lib qoldi bitta tanishim. Lekin u qancha vaqt oldin nasil achki. U ko'zoynak taqardi. Agarda siz o'zbek tilidagi taqardi, kiyardi, kiyim kechakka nisbatan yoki armiyada xizmat qilgan degan ma'noni bermoqchi bo'lsangiz va o'sha ma'no ko'tarib yurishni anglatsa, ya'ni xizmat qilgan, xizmatni ko'tarib yurgan, ko'zoynak taqqan, ko'zoynakni ko'tarib yurgan, kiyim kiygan, kiyimni ko'tarib yurgan yoki birorta chimadonni yoki birorta buyumni ko'tarib yurgan, har doim odat unga u. Mana o'sha so'z. Endi konkret bugun u ishga zontigini ovaldi. Chunki yomg'ir yog'ishi mumkin. Bugun ovaldi. Mana bu so'z. Lekin shunday odamlar borki, hatto quyoshli ob-havoda ham, bulutli ob-havoda ham doimo zontik bilan yurishadi. Ya'ni qo'llarida doimo zontik soyabon. Shuning uchun ular har doim mana bu so'z bilan aytiladi. Ana shu tushunchalarni men dostlarga o'tgan zamon shaklini yozib tushuntirdim. Yana bir karra misollarni o'tgan zamonda men so'zni o'qib aytib beraman. Ana undan keyin o'tgan zamon bilan misol yozamiz. Nissi kimnidir yoki nimanidir qo'lida ko'tarib eltmoq, tashimoq, yurmoq. Nios olib bordim.
Nisla, jenski rod kesbatan, olib bordi. Nisli, ko'pchilikka nisbatan, eslatib o'taman, o'tgan zamon. Nasit, nasil, ko'tarib yurdi. Nasila, ko'tarib eltib yurdi. Nasili, ko'pchilikka ko'tarib eltib yurishdi. Bugun siz bilan o'sha darsimiz boshida aytgan 6 ta so'zdan 2 tasi, ya'ni nisli, nasit so'zlari 6 ta so'z nima ma'noni bersa shuni beradi. Farqi, demak, eslab qoling birinchi videodan. Biror narsani doimo yoki bo'lmasam ayni shu bugun yoki o'sha paytda yoki o'tgan zamon yoki kelasi zamonda o'sha kuni ko'tarib olganda qo'lida, yelkasida, umuman yerga tekkizmay olganda shu so'z ishlatilinadi. Сегодня я нёс зонтик. Nima dedim? Ha, bugun men olib bordim soyabonni. Bugun men zontikni olib bordim. Я всегда носил зонтик. Men har doim soyabonni ko'tarib yurganman. Mana do'stlarimizda ikkita gap. Я нёс чемодан. Men chemodanni ko'tarib yurdim, ko'tarib bordim. Endi perevod qilganimizda, tarjima qilganda ko'tarib degan so'zda aytmaymiz. Men chemodanni olib bordim. Tushunamiz, agarda biz o'zbek tilida gapirsak, men chemodanni olib bordim desam, men mashinada olib bordim deb qo'shimcha gapirishim mumkin. Velosipedda olib bordim yoki ukam bilan olib bordim yoki ko'tarib olib bordim yoki sudrab olib bordim deyishimiz mumkin. Lekin rus tilida siz mana bu nisli so'zni ishlatdingizmi? Siz mashina, piyoda yoki ukez bilan yoki sudrab degan so'zni ishlatmaysiz. Chunki nisli so'zini ishlatilishi o'zi uni ko'tarib olib borganligini anglatadi. Boshqa ma'no bo'lmaydi. Demak, keyingi darslarimizda beriladigan haligi so'zlar olib bormoq so'zlari qaysinisidir mashinada olib borganda, qaysinisidir yetaklab yurganda ma'nosini beradi. Bugun esa aytib o'tganimdek, faqat ko'tarib olib borganlik haqida gap ketyapti. Я носил словарь. O'tgan zamonda ikkalasini beryapmiz. Nios, nasil. Maktab o'quvchilik paytimda men masalan nasil словарь. Men har doim словарьni o'zim ko'tarib yurardim o'zim bilan birga. Bu har doim qiladigan ishim, odatim. Shuning uchun men nasil so'zini ishlatdim. Endi bir marta olib borganligini anglatuvchi nisli va o'sha odat bo'lgan, har doim ko'tarib yuradigan ish bo'ladigan ma'noni beruvchi nasit. Eslatib o'taman, ikkovi ham qo'lda, yelkada ko'tarib yurish. Transport emas, yoki sudrab emas, yetaklab emas, faqat ko'tarib yurish. Ana shu so'zlarni hozirgi zamonda qanday aytiladi, yozib ko'rsataman. Demak, nisli ko'tarib yurmoq, ko'tarib olib bormoq, tashimoq, nasit ko'tarib yurmoq, tashimoq, olib bormoq so'zlarini hozirgi zamonda, ya'ni olib ketyapman, ya'ni tashiyapman deyish uchun nisu hozir, nisyosh sen olib ketyapsan, nisyot u olib ketyapti, nisyon biz olib ketyapmiz, nisyotsi siz olib ketyapsiz. Nisut ular olib ketyapti. Endi buni qarangki, odat bo'lgan holat, ko'tarib yurish odati. Hozircha nashu men ko'tarib yuraman. Masalan, shu yerda to'xtayman. Ya nashu 41 razmer. Men 41-chi razmer kiyaman. Demak, men o'sha kiygan 41-chi razmerdagi kiyim-kechak yoki poyabzalni doimo kiyib ko'tarib yuraman. Ana shuning uchun ham o'zbek tilida men 50-chi razmer kiyaman deb gapirsak, ruslar men 50-chi razmerni ko'tarib yuraman deb gapiradi. Shundan nashu so'zini aytasiz. Nosish san ko'tarib yurasan. Nosit u ko'tarib yuradi. Nosim biz ko'tarib yuramiz. Nosite siz ko'tarib yurasiz. Nosiyat ular ko'tarib yuradilar. Ana endi misol keltiraman.
Yani su çimadan, man çamadanını alıp gidiyatman. Yani şu çimadan, bu hayatta cüde kem üçüreydi, man çimadanını kurtar yürüman. Gelin kurtar bir işimiz gereği bugün halatlarda etmez. Yani su kaşılıyok, man kaşılıyokunu alıp gidiyatman. Yani şu kaşılıyok, man kaşılıyok kurtar yürüman. Kuçadaki adatım bu. Ya ki bulmasam. Kudan istiyor. Kakaop kiti yapsan. Demek kimdir, nümanıdır kurtarıp alıp kiti yaptırken de. Siz kuda, kayokka, kudan istiyor. Kayokka alıp kiti yapsan. Eğer de bana bu. Kudan nosiş bu yaraş mıydı? Yani kayokka kurtarı yürüsen diyen gap yok. Ya ki bulmasam. Ты носишь очки, не надо нам, сын, кузойна и только сам. Димай, носишь, кутарь бюросан, киев, доймо. Йоки Бульмасан, какой размер носишь, не надо нам, не чинчи размер, ты киесан. Сын, у размера хоза кутарь юрганизо, у доймо сызбена размериз. Ульчамиз, у доймо сызбена бугалик, учурма нам сус, и шляпан надо. Женщина несет ребенка на руках. Нимадыдым? Айон, женщина, несет, кутарыб юр кетиятты, несет, дедым мы, демай, ну, каякадыр кетиятты. Ребенка, баланы, на руках, колыда. Йоки болмасан, мана бы сөзбен айтаман шуна. Женщина всегда, хардоим, носит ребенка на руках. Ayol her doyum balasını kurtarı yuradı. İki kişi toplamı alıp birbirine tıvakı gendi. Kara doyum anavı kolu da plaşı bile yuradı deysiz. Anavı şimdi siz nosik buladı. Ya ki o tip kiti yaptırken adamın kolu da plaş görüp kara nümen o kiti yaptı. O nisyon buladı. Eğer düşüngen bu siz eğitim etkenim de bir gün İki de söz. Kim nedir? Ya ki nime nedir? Hah yelkesi de bulsun. Hah kolu da bulsun. Lekin maşine demez. Lekin transport demez. Lekin sudra bilmez. Yetekle bilmez. Fakat kurtarıp alıp yürüyüşte. Onun zimmesi de bu genlerseler. Ya ki onu umuman kurtarıp yürüyüşe doğru geledigen halette nisti nasip sözü işletilmedi. Nisti sözü bir marta uşanı kurtar alıp barış mısa nasip sözü her doyum kıladigen ve kurtarıp yuradigen halıdır. Benimce bu çünlerdi bu. Ana nisiyot damoy pakupki u üyüge harit kılgen narsalarını alıp gitti yaptı. Etibar verin nisiyot sözü. İkinci kapımızda on nosit saboy slavar u özü bilen birge slavarını, yani lügatını kurtarıp yürüdü. Nisiyot üyge alıp gitti yaptı, nosit kurtarıp yürüdü. Hurmatlı tinglovchi, ekraningizda ko'rib turgan ushbu raqamga telegram oching va murojaat qiling. Shunda siz shaxsan telegram orqali mendan individual dars olishingiz va rus tilini o'rganishingiz mumkin bo'ladi.